2,5 mingligi. 2,5 ming so'm ularimiz. 2800 so'mligi. 2800 so'mdan. Qovurg'ali. Bu ikkalasi ham 2,5 mingdan. Ular 8000 so'mdan aka. 35 ming. Necha yoshlar tushadi bular? Bu birinchi sinflarga. Birinchi sinf. 7 yosh. 7 yosh, 6 yosh. Bu toshi yo'q bu. Toshi yo'q, a buni? Buni 35 ming. 35 ming. Qancha? 17 ming so'mdan. Velikanlari. Bular qayergacha 15 ming? 15 ming so'mdan ekan bulari. Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar, biz Qo'qon shahri Uchko'prik tuman Boboshbek bozoridamiz, do'stlar. Bu bozor yakshanba, chorshanba kunlari ertalab 5 dan 8-9 gacha savdo bo'lyapti. Bularimiz qancha, qori? 15 ming so'm. Qanaqa размер? 2 XL. Yo'q, ayndaqasi. O'rta yoshga tushadimi bular hozir? Kattalarga tushadi. Narigilarimiz qancha? Yonidagilar. Qayergacha 15 ming? 15 ming so'mdan ekan bulari. Katta размер da. Bu великан, a? Qancha? 17 ming so'mdan. Velikanlari. Bular toshlilar qancha? Bu toshlilar ham 15 ming. 15 ming so'mdan ekan bulari ham, do'stlar. Bularimiz-chi? 17 ming. 17 ming so'mdan, katta размер da endi. Qayergacha 17 ming? Ha, shekkacha. 17 ming so'm, ag'ichi 15 minglikmi? Yo'q. Bular 13 ming. 13 ming so'mdan ekan, do'stlar. Bularimiz. Bularimiz-chi? Bular 15 ming. 15 ming so'mdan qayergacha? Qashgacha 15 ming so'm. Mana ko'raverasizlar, 15 ming so'mdan 17 ming so'mgacha, do'stlar. Jicha qorong'i, ertalabda olyapmiz. Narigilar qancha edi, kichkinalar? 90liklar 12 ming. 12 ming so'mdan 8 mingligi ham bor edi. Bu bir kilo. Bu kichkinalar 8 ming so'm. Ular 8 ming so'mdan ekan. 7 yoshga tushadimi? Qancha? Ularchi? 8 shunaqami? Yo sinflarkimi? Sinflar. Birinchi sinf, mana shu uchinchi sinfgacha, do'stlar. Velikangacha bor, 17 ming so'mdan ekan. Har xil toshlari bor, do'stlar. Nomer nechi edi? 90lik. 90lik. 506. 506. 25 25 55. 55. Shu nomerlarga bemalol telefon qilaveramiz, do'stlar. Ancha qorong'ilik qilyapti, to'g'ri tushunamiz. Do'stlar, eng so'nggi yangiliklar chiqarib boraman. Har bitta sotuvchining iloji boricha nomer qo'yaman, do'stlar. Obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Keyin nima ko'rsatib ketishimizni ham kommentariya yozib ketsalaring, o'shanga qarab ko'rsatib ketaveraman. Qora aka, qanchadan ekan bular? Bularimiz qanchadan? He, ko'rsatib ko'z. 37 ming. Bular 37 ming, a? Qanaqa размер? Размер kattalarga. Katta великан mi? Великан emas, standart. O'rta yosh. Bularimiz qancha? 40 ming so'm. 40 ming so'm. Xitoy, a? Bularimiz-chi? 37 mingdan. 37 ming so'mdan Buni ekan. bo'yi kaltaroq chiqadi shu. Bo'yi kaltaroq, a? Bularimiz-chi? 40 ming so'm. 40 ming so'm. Shimga o'xshar ekan, a bu? Bu toshi yo'q bu. Toshi yo'q, a buni? Buni 35 ming. 35 ming. Kolgotka. Kolgotka. Bularichi? 50 ming so'm. 50 ming so'mdan bulari. Bu ko'p toshlilar qancha? Bu 42 ming пачка. 42 ming so'm pachkaga. Bularimiz-chi? Angorka? Ha, 100 ming so'm. 100 ming so'mdan bularimiz. Bular qanaqa? Bu Velvet. Velvet. Bu qancha? Bu 45 ming пачка. 45 ming so'm pachkaga. Bularimiz-chi? U ham 45 ming. 45 ming so'mdan. Erkaklar qancha? To'ylar 24 ming. 24 ming so'mdan. Великан i bormi? 8 ming. Bu 28 ming so'mdan. Buni детский qancha? Детский 15 ming. 15 ming so'm. Bundan pachkada bo'ladimi endi bular? Mana пачка. Masalan, pachkada bo'ladi. Nechta bas bitta pachkada bor? Nechta bo'ladi bu pachka? 5 tami? Beshtali. 5 tali размер i. Bularimiz qancha? 40 ming so'm. 40 ming so'mdan. Bularimiz-chi? 35 ming. Necha yoshlarga tushadi bular? Bu birinchi sinflarga. Birinchi sinf. 7 yosh. 7 yosh, 6 yosh. Bunimizchi? Bu kattalarga 45 ming. 45 ming so'm kattalarga mana shimlarimiz bor ekan. Qanchadan bular? Shim 150 ming. 150 ming so'mdan pachka narxi. Kattalarga tushaveradi. Tushadi. Katta razmerlar. U kichkinalar qancha? 26 dan 28 gacha razmer. 26 28 gacha razmerlar ekan. 75 ming. 75 ming so'mdan. U sinflar kim? Ha, sinflar. Necha sinflar? Biridan 3 sinfgacha. 1dan 3 sinfgacha. Nomer qo'yamizmi? Nechilik? 90lik, 90lik 051, 051 17 14. 17 14. Shu nomerlarga bemalol telefon qilaveramiz. Qanchadan bo'lib ketdi? Yangiliklar chiqdimi? Assalomu alaykum, Tanjon Qolar usta. kelishni boshladi, tuzukmisiz? Ha, qanchadan qanchagacha paypa olamiz? Mana ular keldi, hibilar. Qanchadan? 1800 so'mdan. 1800 so'mdan do'stlar. Ularimiz ham 1800 so'm. Bizga bitta rangi ikki xil xolos. Ha, 2000 so'mdan. 2000 so'mdan. 2000liklar do'stlar. 2,5 mingligi. 2,5 ming so'mdan ularimiz. 2800 so'mligi. 2800 so'mdan. Qovurg'ali. Bu ikkalasi ham 2,5 mingdan. Osmon bilan Limak. Ha, ko'rasiz. Bu ham 2,5 ming, unisi ham 2,5 ming. 2,5 ming so'mdan bularimiz. Mana u 2000 mana. Bular 2000 so'mdan. Bularimiz qancha endi? Yetskilar. 3000 so'm, 3000, 2,5 ming qalin. bular. 2,5 ming so'mdan qalinlarimiz. Bular 3,5 mingdan. Bular 3,5 ming so'm. Buchi, angorkali Bu Sochiqli bu. sochiqli qancha? 3000. 3000 so'mdan ekan. Mana bu 4000. 4000 bularimiz. 2800 so'm, 2800 so'm. ekan. 2000, unisi ham 2000, 2000 dan bular. Bu nariga qancha sariq? 1800 so'm. 1800 so'mdan. Bularimiz qancha? Xo'p, bu 8000 so'm, bunisi 5,5 ming so'm. 8000 ga 5,5 ming so'mdan do'stlar. O'ta rasvetga ko'p. Eng arzoni qancha? Eng arzoni hozircha o'sha 2000, 2000 ha? so'mliklar. 2000 so'mdan qanchagacha ketaveradi? Ketaveradi tipaga qarab, holatiga qarab. Telegram gruppalar bor do'stlar. Nomerlarni qo'yib o'taman. Telefon qilsalaring qo'shib qo'yishadi. Hamma mahsulot albatta o'ta ko'p. Rasvetga har bittasini ko'rsatishga yarim soat Yangiliklar ketadi. keldi. Yo'qolaridan. Asosiylarni ko'rsatib ketaman. Telefon qilib gruppasiga qo'shilib olsalar 12 viloyatga dastlabki xizmatlari bor. O'zlari chiqarib berishadi. Mana Bular shular yangi qancha? keldi. 3000 so'm. 3000 so'mdan ekan Bular do'stlar. 2,5 mingdan. 2,5 ming so'mdan bulari. Mana rasvetkalari mana. Mana hammasi rasvetkalari. Tanlab bir pachka qilib rasvetka qilib olaverasizlar do'stlar. Nomeringiz nechi edi? 97lik 97lik 334 334 62 44. 62 44 do'stlar. Shu nomerlarga bemalol telefon qilaveramiz. Joynamoz.